Izidan tushganing yaxshi. Lekin hayotda g'alamis tomonlarni unutishga haqqing yo'q. Bizga ta'zim qilib, tirjayib turganlarning qo'llariga qaragin. Sal teskari o'girildingmi? Changallab turgan qo'ldagi loyni yuzimizga chalpishga harakat qiladi. Hech qadringga achinasanmi? San ham bir bor o'ylab ko'rasanmi? Yoki mandek san ham yonasanmi? Tunlari yolg'izsan tan olasanmi? Har safar berasan doim dilda, o'zingga kerak asab nasra. Gunohlar ortilgan og'ir xalta, o'zgadan yordam kelmas unutma. Man doim yaratdim yo'l oldinga intilib, o'zimga ortinmay o'zgaga ilinib qolmadi tiyinim do'stlarim sotishdi, oshim menga toshlarini otishdi. Yiqildim bir turdim, o'zim qon tupurdim, yuziga so'zlarim aytishga ulgurdim. Yo'q senga tayanch, zarracha quvonch, ko'zim yetmas tilak bergandim ishonch. Hech qachon sotilmas edim, seni yolg'iz qoldirmas edim. Yo'llarim tuman qoplasida ham san kabi sotilmas edim. Senga ishonib band edim, g'araz niyat qilmas edim. Dars oldim hayotdan san sabab bugun seni yaqin olib pand yedim. Seni yaqinim deb adashgan ekanman, ko'tarilgan boshing o'zim ekanman, yuraging tubiga alamni ekanman, hatto orzuyingga hamman sabab ekanman. Unutma baribir mandek bo'lolmaysan, aytgan so'zingga isbot bera olmaysan, qochasan jangdan, ko'zlaysan nimani peshoningga ismim yozilgan hammanida. Ismim isbot, eshitganingni so'qotasan cho'rt, o'ylama xuddiki san mani ot deyman, gapirsamsan joyingda yot ding bitch. O'zingni kim deb o'ylaysan ayt, fir'avn yokida uni malagi, yo'lagan go'ringga o'zingni tiqaman, qarshi chiqishga yetmaydi malakang. Hammaniyam tili bor, lekin hammaniyam dili bor. Odamlarni xilma-xili bor, akimlargadir kerak e'tibor. Bu hayotda gohi tili borlar, gohi qilishadi перебор. Tuyuladi tushunchasi detskiy, go'yo o'ynashadi sheribon. Bari ko'payadi haromilar majoziy ma'noda. Ayb qidiradi yirtilsa qanoti, bora-bora ko'payib borar isboti, go'yo ularning nisbati istisnodir. Bu hayot senga teatr emas yoki Isabellani hayoti emas. Hamma narsani tilga pora qilgani, shoshilma qo'lingga zor odamlar kam emas. Axir san emasmi chestni garovga qo'ygani? Bu hayotda chesti yo'qlar sinib ketadi, keyin tartibni o'rganar. Hayot o'rgatib qo'yadi senga ishon, vafo nima va svitoy nima. Har bir qasamga qo'shilgan onani zor qolganingda eslamayman dema. Vijdoning chirib ketadi gunohlar ta'sirida, chiqa olmasdan nafsini qasridan. Biz gunoh qilsak yashirardik zotan, bugun gunoh bilan maqtanish moda. Ajal yildan yilga yaqinlashadi, ko'zi ko'r bo'lsa-da qalb yorug'lashadi. Yashashdan charchagan bo'lsang bor dam ol, desam qabrga yotmaysan-ku tan ol. Qiyomatli do'stim deb gapiradi, ishing yurishmasa yuz o'giradi. Bu dunyoda gapga javob bera olmagan u dunyoda qanday javob beradi? Boyam kambag'alam, to'g'riyam zoriyam bitta kafanga o'raladi axir. Ko'chada karillab yurgandan ko'ra Xudo gunohlarimni kechirdi baqir.